тарих сілсіләсіда өзінің матанаты, жасараты, чин айолик ғорурию, шарқаны хайасы илі тілден тілге өтіп, өтмішнің шанли сахифаларды өчмас із қалдырген айоларымыз бісіяр. Уларны хар қанча алқасак, хар қанча қадырласак арзыгулик. Боисы, бізні нұрли хайат астанасыге қадам басшымызды улар, алла қачанлар, елчі юлдіз мысал, ибратли елні көрсата алгенлар. Ва бу намуна албатта, қалбымызге умырбатке мұхырланген. Нафасат нама көрсаты оның бұ гәлгі саныда хам, өзінің зүккалігі, ақылалігі, хамда дәвләт сиясатының үргізіш дәрәжәсідегі дек, ақыл идраке білән замандашларыны лол қалдырген Темури Малике Гәвхаршад бегім хақыда сұхбатләшамыз. Агар табир жойиз бўлса, мана шу Самарқандни машҳур аёллари, машҳур маликалари ҳақида тўхталишни хоҳлар эдим. Сиз яхши биласиз, халқимиз орасида бир яхши гап бор. Аёл киши дунёни, инсониятни ярмини ташкил қилса, қолган қисмида ҳам аёлларнинг ҳиссаси бор, чунки инсониятни hayotini davom ettirishda qo'shgan hissasi uchun degan bir yaxshi gap yuradi. Ana shu ma'noda Temuriylarni mashhur bo'lishida, Temuriylarni avlodlari shajarasini ko'payishida, mamlakatning mustahkamlanishida bevosita Temuriy malikalarning o'rni juda katta. Temuriy malikalar haqida gap ketganda siz bilasiz, Amir Temur nihoyatda alohida ta'kidlashni istardim. Amir Temur alohida Temuriy malikalarga o'zini hurmatini, e'tiborini qaratib kelgan shaxs bo'lgan. Har bir ayol uchun alohida e'tibor qilgan. Mana ayollarning ichida turgan xotin, nevaralari, qizlari, mana shularga atalgan juda go'zal bog'lar yaratgan. O'sha bog'larni ularga hadiya qilgan. Ularni vafotidan keyin esa eng muqaddas joylardan, juda go'zal joylardan ularning nimasi uchun maqbaralar yaratgan. Amir Temurni ayollarga bo'lgan munosabati o'ziga xos va juda o'zgacha. Endi Amir Temurni malikalari ko'pchilikni tashkil qilgan. Bu yerga Mirzo Ulug'bekka kelib taqaladi, navaralar o'g'illarga borib taqaladi. Mana shularni agar hisoblaydigan bo'lsak, eng yorqin. Eng yorqin. O'sha O'zbekiston tarixida, Turon zamin tarixida katta iz qoldirgan malikalar juda kamchilikni tashkil qiladi. To'g'ri, malikalar asosan Amir Temurga farzand ato etgan, shon-shuhrat ato etgan, o'sha bazimlar, saroylarda o'zini o'rni bo'lgan. Gavharshod begim Bibi xonimga nisbatan nihoyatda shiddatkor. Juda ham davlat arbobi, nihoyatda aqlli, nihoyatda dono ayol bo'lgan. U Shahruh Mirzoga turmushga chiqqanda mana shu Samarqandda bog'i Behishtda Shahruh Mirzo bilan Gavharshod begimning nikoh to'ylari o'tkazilgan. Bu haqda Zafarnomada alohida qayd etiladi. Lekin u to'yda 3 ta devarani to'yi ham qo'shilgan. Mana shu to'ydan keyin uning hayoti bevosita Shahruh Mirzoning hukmronlik qilgan mamlakati Xorasonda davom etadi. Umrini oxirigacha Xorasonda yashagan.
qiladi. Mana bu degani Amir Temur o'sha davlatni boshqarishda nimalarda kelinlarni ham rayiga qaraganligini, ularga hurmat, ehtirom bildirganligi, hattoki o'sha berilgan suyurg'oq qilib bergan hududlarda ham juda ko'p ma'lumotlar kelinlar orqali kelganligini biz ehtimol qilishimiz mumkin. Tarixiy manbalarning guvohlik berishicha Gavhar Shodbegim yuksak did farosatli, oqili, tadbirkor, suxandon, bir so'zli, qat'iyatli, husn bobida ham benazir ayol bo'lgan. Tabiatan dindor Shohruh Mirzo ko'p vaqtini toat, ibodat va kitob mutolaasiga sarflardi. Saltanat, devon ishlarini o'ktam va tadbirkor xotini Gavhar Shodbegim boshqarardi. Bu zirak ayol qaynotasi Amir Temur vafotidan so'ng sekin-asta saltanat ishlarini o'z qo'liga oldi. Zotan Shohruh Mirzoning o'zi ham xotini Gavhar Shodbegimning donoligiga tan berar, saltanatni boshqarishda oqilona va tadbirli maslahatlariga ehtiyoj sezib turardi. Shu bois saltanatga doir ko'pgina ishlar malikaning nazar e'tiboriga havola qilingan. Viloyatlarga hokim tayinlash, qo'shinga sarkarda belgilash, hatto kimga qanday inom va kimga qanday jazo berish masalalari ham malikaning inon ixtiyorida edi. Masalan, 1440-yil 6-mayda mashhur Hirot tarixchisi, keyinchalik saroy tarixchisi Fasih Ahmad ibn Jaloliddin Muhammad Xavofi malika Gavhar Shodbegimning g'azabiga uchrab, 2 marotaba qisqa muddatli qamoqqa hukm qilinadi. Gavhar Shodbegimni yana bir shunaqangi bir tomonlari bo'lganki, aql farosatda, masalan, shiddat bilan bir xulosa chiqarishda o'ziga xos dadil bir qahramon ayol bo'lganda. Endi Shohruh Mirzo unga nisbatan sal diniy ilmlarni yaxshi ko'radigan, kitoblar o'qishni yaxshi ko'radigan, namoz o'qigan, shariatlarni yaxshi ko'rgan bir halim kishi bo'lganda. Gavhar Shodbegim unga nisbatan ancha o'tkir ayol bo'lgan. Hatto mana hozir Sankt-Peterburgda Gavhar Shodbegimning shaxsiy muhri saqlanadi. Ana shu muhrda uning otasining ismi ham qayd etilgan. G'iyosiddin Tarxon qizi Gavhar Shodbegim muhri deb nomlanadi. Shunday so'z yozilgan. Ana shu muhrdan ham biz sezishimiz mumkinki, u juda ko'p masalalarni mana shu muhr orqali hal qilgan. Xazinadan mablag' olish, kimnidir amalga tayinlash, kimnidir amaldan olib tashlash yoki mablag' bilan ta'minlash masalalarida Gavhar Shodbegim juda dadil harakat qilgan. Endi yana bir narsa borki, Gavhar Shodbegimni Temuriy malikalar orasidagi tutgan o'rni uni o'zi 5 ta farzandi bo'ladi. Aslida mana shu 5 ta farzandni hammasi ham ko'zga ko'ringan olimlar, dunyo tanigan shaxslarga aylangan. Mana shunlardan biri Mirzo Ulug'bek. Lekin Mirzo Ulug'bek Gavhar Shodbegimni 1-chi farzandi. Bu farzand tug'ilgandan keyin Amir Temurning shunday bir siyosati bo'lganki, bolalarni olib 2-chi bir onaga tarbiyalash uchun bergan. Ana shuncha Ulug'bek kichikligida Samarqandga kelib, Bibi xonimning qo'lida tarbiya topgan. Undan tashqari qolgan farzandlari ham endi ba'zilari Hirotda bo'lgan, ba'zilari nima Samarqandda bo'lgan. Mana shu jarayonda Gavhar Shodbegimni yana bir ajoyib xislatini men ta'kidlashni xohlardim. Mana shu jihati bilan qaysidir ma'noda Bibi xonimdan ustun ham turadi. Mana shu 1420-yilda Gavhar Shodbegim Samarqandga keladi. O'g'li Mirzo Ulug'bekni ko'rgani keladi. Xuddi o'sha yili siz ko'rgan bo'lsangiz kerak, Registon maydonidagi Mirzo Ulug'bek madrasasini faoliyati boshlangan bo'ladi. Ana o'shanda onasi borib ko'radida o'g'lidan nihoyatda faxrlanadi. Sen dedi bu madrasani deyince chiroyli quribsan dedi. Ana shu madrasani qurgan me'morning nomi nima dedi. Quvomiddin Sheroziy degan kishi o'sha madrasani tarixini chizgan arxitektor bo'lgan. Keyin havas qiladi. O'g'lini qurgan madrasasiga havas qiladida oradan 10 yil, 12 yil o'tgandan keyin aynan o'sha Xuvomiddin Sheroziyni Samarqanddan Hirotga olib borib, Hirotning Injil arig'i yoqasida juda katta bir ansambl quradi. Ansamblni bittasi nihoyatda chiroyli madrasa bo'lgan. O'sha madrasa hozir ham bor. Undan tashqari o'sha madrasani yonida maqbara ham qurgan. Undan tashqari bu Imom Rizo masjidi, Mashhaddagi Imom Rizo masjidiga juda ixlos qilgan ayol bo'lgan.
Mana shu ixlosi tufayli Shahrux Mirzo bilan birga borib, o'sha Imom Rizo masjidining peshtoqiga nihoyatda qimmatbaho qandil sovg'a qiladi. Va o'sha Mashhaddagi Imom Rizo masjidining atrofida juda chiroyli bog' barpo qilinadi. Bu Gavhar Shodbegim nomi bilan bog'liq bo'lgan joy nomlari juda ko'p. Gavhar Shodbegim Shohrux Mirzoning harbiy yurishlarida ishtirok qilarkan, shahzodalarning fe'l-atvori va harbiy boshliqlarning xatti-harakatidan voqif bo'lib turardi. Taxtga valiyaht tayinlash masalasida ham Gavhar Shodbegim o'z irodasini o'tkazishga urinadi. Chunonchi Shohrux Mirzo o'zining kenji o'g'li Muhammad Jo'xi Mirzoni valiyaht etib tayinlashga harakat qiladi. Biroq Shohrux Mirzoning bu rejasi malikaga yoqmaydi. Malika o'z o'g'li Muhammad Jo'xi Mirzoga nisbatan nabirasi Aluddavla Mirzoni valiyahtlikka munosib deb bilardi. Ammo o'rtanchi o'g'li marhum Boysung'ur Mirzoning o'g'li Aluddavla Mirzoni oshkora valiyaht etib tayinlashga to'ng'ich o'g'li Ulug'bek Mirzo Qoragondan hayiqar, bu masalani Shohrux Mirzo qo'li bilan hal qilishga urinardi. 1444-yilda Shohrux Mirzo og'ir xastalanib o'lim to'shagida yotganida arkoni davlat hukmdorining tez fursatda olamdan ko'z yumushiga ishonchlari komil bo'lgach, Balx viloyati hokimi bo'lib turgan Muhammad Jo'qi Mirzoga shoshilinch xabar yuboradilar. Shahzoda zudlik bilan Hirotga yetib keladi. Biroq shahzoda yetib kelguncha onasi Malika Gavharshodbegimning farmoniga muvofiq harbiy qo'shinlar sardori Jaloliddin Feruz shohning valiyahtlikka tayinlangan Aluddavla Mirzoga bayat, ishonch yorlig'i berib, qasamyod qilgani haqidagi xabarni eshitadi. Muhammad Jo'qi Mirzo onasi Gavharshodbegimning bunday marhamatidan qattiq ranjiydi va otasini ziyorat qilgach Balxga qaytib ketadi. Shu voqeadan so'ng tez kunda Shohrux Mirzo kasaldan forig' bo'lib, o'rnidan turadi. Bo'lib o'tgan voqea uchun Malika Gavharshodbegim emas, Jaloliddin Feruz shoh jazolanadi. Malikaning rejasi taqdir taqozosi bilan bir necha yilga orqaga suriladi. 1445-yilda shahzoda Muhammad Jo'qi Mirzo kasallanib vafot etadi. Shundan so'ng Shohrux Mirzo o'ziga valiyaht tayinlash masalasida umrining oxirigacha bir qarorga kela olmaydi. Gavharshod begimni Samarqandga qilgan tashrifi Abdurazzoq Samarqandining matlai sa'danda ikki marta qayd etilgan. Birinchisi bu Ulug'bekning o'g'li Abdulatifning Samarqandga tashrifi bilan bog'liq. Bunga bo'yi sabab biz yaxshi bilamiz. Mirzo Ulug'bekning bitta qizi bilan o'g'li Abdulatif Gavharshod begimning qo'lida tarbiya topgan. Ana o'sha yerda tarbiya olish jarayonida endi bu nevaralar uchun buvi bo'lish bilan bir qatorda qolgan nevaralarni ham alohida muhabbat bilan tarbiyalaydi-da. Mana Aluddavla degan nevarasiga juda katta ehtirom ko'rsatadi. Juda yaxshi munosabatda bo'ladi. Ana shu paytlarda ozgina Abdulatifning nimada fe'lidagi bor bo'lgan salgina o'jarlik, sal qaysarlik, alohida e'tibor talabligi tarixda qayd etilgan. Shu 16 yoshlariga yetganda o'sha Aluddavlaga bo'lgan munosabatini hazm qila olmaydi Abdulatif. Ana o'shanda buvisidan xafa bo'lib Samarqandga 16 yoshida otasini oldiga kelib qo'yadi. Ana shu kelgan paytida endi Gavharshodbegim bezovtalanadi. U borib deydi, Ulug'bekka o'g'limga nimalar dedi ekan, nima munosabat bilan ketdi ekan degan bir tahlikaga tushib qoladi-da. Ana o'shandan keyin bu nevarasi nima derkan deb kelib Samarqandda voqeaning sababini bilish uchun keladi. Eng qizig'i Abdulatif Samarqandga kelib qo'ygandan keyin Mirzo Ulug'bek uni onasini qo'lida turgan Hasipa begimni o'zini qizini ham Hirotga chaqirtirib oladi-da. Hamma bolalarini bag'riga qaytarib oladi. Ana o'shandan keyin biroz xafa bo'ladi Gavharshod begim. Nimaga bunday? Nima deb bordi ekan Abdulatif otasiga degan tahlika bilan birinchi marta Samarqandga o'sha nevaraning ketib qolish sababini aniqlash uchun keladi. Ikkinchisi hali yuqorida aytdim, 1420-yilda Mirzo Ulug'bekni madrasasini ochilish yilida ham kelganligini qayd etib o'tdim. Shu joyda bitta narsani aytish kerak.
Уша шахзодалар көп манбаларда Улугбек билан Гавхар Шодбегимни орасида анча-мунча зиддиятлар бўлган. Онаси ўғлини тушунмаган, ўғли эса онасини тушунмаган деган бир маълумотлар ҳам бор ҳақиқатдан ҳамда. Лекин бунга сабаб мени назаримда ўша Абдулатифнинг ахбороти, олиб келган ахбороти билан боғлиқ. Қолаверса Гавхар Шодбегимни ўша шиддаткорлиги уша қандайдир Улуғбекка нисбатан муносабати бошқа фарзандларга нисбатан жа унақа юқори даражада иллиқ бўлмаганлиги қайд этилади. Чунки у боласини деярли кичкиналигидан бошлаб кўрмаган. Кўргани у энди асосан Самарқандда бошқа муҳит, бошқа дунёда. Амир Темурни бир мактабида катта бўлганлигини кўрсатади. Lekin u ona o'sha o'g'lini butun mehrini o'ziga qaratish uchun, o'zanga e'tibor berish uchun harakat qilganligini biz taxmin qilishimiz mumkin. Shohruh Mirzo davrida Xorazon siyosiy, ijtimoiy va madaniy jihatdan ancha gurkurab o'sdi. Mamlakat poytaxti Xirot iqtisodiy va madaniy yuksalishda Sharqning eng nufuzli shaharlaridan biriga aylandi. Tabiiyki, mamlakatning bunday yuksalishida amaliy hukmdor Malika Gavhar Shodbegimning hissasi beqiyos. Bu davrda Xirotda va mamlakatning boshqa viloyatlarida qurilish ishlari avj olgan edi. Masjid madrasalar, xonaqoh, maqbara, dahma, musofirxona, shifoxona, rabot, ko'prik va sardobalar qurib bitkazilgan. Yana bir narsa, shu Shohruh Mirzoni nihoyatda ma'rifatparvar, ilm ma'rifatni qadrlaydigan inson ekanligini bitta lavhada bilish mumkin-da. Gavhar Shodbegi madrasasi tugatilib, ishga tushish oldida Tabrizdan unga 7 xil metaldan iborat bo'lgan juda chiroyli 4 darvozani sovg'a qiladi Gavhar Shodbegi madrasasiga. Olib kelib o'shani o'rnatadi. Endi mana shundan ham ko'rinib turibdiki, Gavhar Shodbegimning bunyodkorlik ishlarida uning o'zi alohida e'tibor berganligini, Gavhar Shodbegimning o'rni beqiyos ekanligini isbotlovchi bir kichik dalil. Men o'ylaymanki, Shohruh Mirzoning hukmronlik davri eng tinch va osoyishta Xirotda. Endi buni boshqa tarixchilar ham ta'kidlaydi. Masalan, men Navoiy davrida ham, masalan, Navoiy o'zini Majolisi Nafois asarini 8-chi majlisini bevosita Temuriylarga bag'ishlaganda. Ana o'sha yerda ham ayrim ma'lumotlar Shohruh Mirzoning hukmronlik davrida Xirotda tinchlik, osoyishtalik hukm surganligini ta'kidlaydi. Парвар, Билимдон ва Зукко Гавхар Шодбегим мамлакат равнақи йўлида тинмай ғамхорлик қилади. Унинг дастурида маданий ва маърифий ҳаёт биринчи ўринда бўлган. Шу боисданми, фарзандлари ҳамда барча набиралари илм-фан мухлислари бўлиб, ҳатто ғазал ҳам битганлар. Гавхар Шодбегим Хироттаги жуда кўп қурилиш ишларига раҳнамолик қилди. Унинг ўзи ҳам Хиротда 2 катта мадраса қурдирган. Mana shu o'rinda yana bir Temuriy malika haqida gapirishni xohlardim. Bu Temuriy malika Amir Temurni Umar Shayx degan o'g'lining turmush o'rtog'i, Milkat og'a degan nom bilan mashhur bo'lgan. Bu ayol eri vafot etganda yosh qoladi. Yosh qolgandan keyin bu ayolni olib borib Amir Temur Shohruh Mirzoga Gavhar Shodbegimning ustiga nikohlab beradi. Kelinini ana shuni nikohlab bergandan keyin asosan bu ayol Milkat og'a 2 o'g'li bilan Balx shahrida yashay boshlaydi.
اونا خرطکی آب کلش میده. آنها اوشیر دخم شهرخ مرتضان بیت فرزند کرده. لیکن بو ایال نه حیات تقدیر اشنارلی و بر خنقدر زدیات لرگه تولا بولگن لگه اوچن او هم از دگه تیشلی بولگن مبلغ لردن بلخت جده چرایلی بر مدرسه کرده. بو مدرسه کین چلک علیشیر نواینین وشه حکمرانلیک دور وزیر اعظم بگن پیت لرده منشون مدرسه نه مالیه بلن تمیلش اونه اختوچلرنم آیلیک بلن تمیلش منشون که اخشگن جده کب نرسلرده علیشیر نوایی اوشه مدرسه گه جده کتا خامیرک بلنه که این چلک ملکت آقا وفات اتکندن که اوزی برپا خلگه مدرسه نه خانه خاصیگه دفنیده لده енді منشون ده آلو قره دیگم بوسک من گوهر شاد بگیم هم اوزی برپا خلگه مدرسه ده اوشنین خانه خاصیگه دفنیده لده گوهر شاد بگیم نین کنداشه ملیک ملکت آقا بو ملیکنین اصل نامه ملک آقا بولیب امیر تیمورنین اکینچی اغلی عمر شیخ مرزانین خاتنی ایده. 1394 یلده عمر شیخ مرزا وفاتدن سونگ قیناتاسی امیر تیمورنین ایرادسیگه بویسونیب شاخروخ مرزا نکاحیگه کرگن. خرات شهرده بر مدرسه، دارالشفا ناملی کسلخانه، دارالحدیث ناملی خانقاه، اکیتا حمام و شهردن 8 فرسخ تاش چتراقده بیتتا مدرسه، کتبخانه و مقبره، شاهزاده علاءالدوله مرزا ایسه بیتتا کسلخانه قردرگن. این وقت خصوصی ملکدار دولتمند کشیلرگه خیریه طریقسیده قرلشلر بنیاد ایتشیگه اجازت برلگن و رغبتلندیریب تورلگن. گوهر شاد بیگمنی نهایتا معرفت پرورلیک قیلگن ایشلری استادلرگه عالملرگه بولگن مناسبتی نهایتا یوقاری بولگن. اندی یعنی یانه شو بیرنارسانی تاکیدلاش کیرک خان دمیرنینگ مکارم الاخلاق اثریده بیتتا کیچکینه لوحه بارده. اوشه لوحه‌ده بیز یخشی بیلمیز علیشیر نوایی اوزینینگ مجالیسون نفایس اثریده خراتده یاشاگان ایال شاعرلر حقیده هم معلومات برگن. شولار آراسیده مهری دیگر شاعری هم بوگن. او مهری دیگر شاعری شاخروخ مرزانینگ شخصی طبیبینینگ خوتونی بوگن. نهایتا گوزل شعرلر یوزگن. شونینگ اوچون شاخروخ مرزا شاعر طبیعت بولگنلیگی اوچون آزگینه اوشه مهریگه اوزینینگ مناسبتینی بیلدیریده. Қандайдыр бір иллік мұнасабатыны білдірады. Айуалда, Гауқар Шадбегім бұндан рашки келіп, жақлы чықып, бұяға мехрені зындамбан қылдырады. Зындамбан қылдыргандан кейін, ұшайыр дейім, бұяға шайыры тінімсіз шер еза бошылайды. Кейін қызықады да, енді бар бір Гауқар Шадбегімнің марифатының юксәкілігі, әдебиотның шүнгенлігі, шериеттің қадырлагенлігі, Мана шу жойда білінады ке, бояғы шайыраны гунахыдан воз кечіп, зындандан чықарады. Мана шындай бір нозик таманлары барды. Кейін малуматларге қарагенде Шахрух Мұрза Гауқар Шад бегімге атап ғазалылар езген деген тақминлар бар. Лекен Навайы өзіні мәжалысы Нафайыз Асарды Шахрух Мұрзаны шайыр емес, шериятті яқсы біледіген инсан деп талқын қылгенде. Ана шын талқындан келіп чықадыген болсек, демек Шахрух Мұрза жүді әдебиатты, шериятті яқшы білген одан бұген. Шын ұқтай назардан Гавхар Шад бегімнің мана шы ұрындегі яна бітті қысылатты, шериятті, әдебиатты яқшы түшін әдеген айол бұген. Мана шы жихатлары біле, марифаты юксек бір айол сұфатыда, Өзбекистан тарихыда ярқын юлдыз айоллардан бірі қысапланады. 1446 yılda qarib qolgan Shohruh Mirzo o'z nabirasi Qazvin, Ray va Qum viloyatlarining hukmdori Boysunqir Mirzoning o'g'li Sulton Muhammad Mirzoga qarshi g'arbga yurish boshlaydi. Bu yurishdan maqsad o'zboshimcha yosh shahzodaning adabini berib qo'yish edi. O'z bobosiga qarshi bosh ko'targan shahzoda Hamadon bilan Isfahonni bosib olib, Sherozni qamal qilgan edi. Qo'shinda Malika Gavhar Shodbegim va Ulug'bek Mirzo Qoragonning o'g'li Abdullatif Mirzo Shohruh Mirzo bilan birga edilar. Shohruh Mirzo G'arbiy Eronda hech qanday qarshilikka uchramadi. Chunki Shahzoda Sulton Muhammad Mirzo bobosining kelayotganini eshitgach, Sherozni qamaldan bo'shatib, o'zi toqqa qochib ketgan edi. Shohruh Mirzo Sherozga kirgach, shahzodaning barcha yaqin kishilarini jazoga hukm qiladi. Gavharshod begimning qat'iy talabi bilan bir necha sayyidlar ham
qatl etiladilar. Abdurazak Samarqandida o'sha haqiqat tarix yozilganda. Bu yerda bir qiziq ma'lumot bor. Gavharshod begim Shahrux Mirzo bilan Hirotda shu mamlakatni boshqarib turgan paytida Shahrux Mirzoning bitta nevarasi Shahruxiya degan shaharga u endi o'ziga ajratilgan hududga yaqin bo'lgan joyga yaqin bo'ladi o'sha shahar. Keyin dedi, men shu bobomni shu shaharini o'zimni hududimga qo'shib olsam degan bir nima bilan o'sha shaharga hujum qiladi. Hujum qilgandan keyin Gavharshod begimni achchig'i keladi-da, nima uchun bobosini hududidagi narsani u tortib olish kerak. Siz dedi, nima qarab turibsiz Shahrux Mirzoga? Bu bor haqiqat. Nima qarab turibsiz dedi. Nimaga dedi, o'sha shaharni bosib olgan nevarangizga qarshi bir chora ko'rmaysiz dedi. Ana o'shanda Shahrux Mirzo shaharni qaytarib olish uchun o'sha shaharga yurish qiladi. Yurish qilganini eshitgan nevara shaharni tashlab chiqib ketadi. Chiqib ketadi, shu bilan urush bo'lmaydi. Lekin Gavharshod begim shu bilan tinchimaydi. Qandaydir hududni muhofaza qilish qobiliyati ham bo'lganda, talashmasin, nevaralar shu yurtga talashmasin degan ma'noda keyin aytadiki, u shahzodani deydi, o'zini xayoliga kelmagan bu narsa deydi. Bunga deydi, aql o'rgatgan deydi, o'sha yerda qandaydir ayonlar bo'lgan deydi. Ana shularni topib siz olib kelib jazolang deydi. Oyog'ini qattiq tirib turib oladi. Ana o'shandan keyin to'rtta sayitlarni saytlardan shundan bittasi keksa yoshda bo'ladi, uchtasi bittasi o'rta yoshda bo'ladi, ikkitasi yosh yigit bo'ladi. Ana shularni olib kelib jazolaydi. Gavharshod bo'lgan qat'iy talab qiladi. Ana o'shanda nima deb aytadida, endi o'sha jazoda dor tagida turgan bo'lgan aybdorlar bizni deydi, uni hujum qilishiga hech qanaqa aloqamiz yo'q. Biz begunohmiz, bizni gunohimizdan keching deb yalinadi. Shunaqa dor tagida yalinadi. Hali qat'iyatlilik Gavharshod begimning gapi bilan o'shanda eng keksasi uni duoibat qiladi, Gavharshod begimni. Duoibat qiladi. Aytadiki, mayli dedi, boshqa bor bo'lgan o'lim bu deydi. Manku mayli, mana yoshlarda hech bo'lmasa gunohini kechgin deydi. Yo'q deydi-da. Ajablanarli joyi shundaki, o'ta taqvodor, xudojo'y saltanat sohibi Shohrux Mirzo ham xotini Gavharshod begimning irodasiga bo'ysunib, saidlarni qatlga hukm qildiradi. Saidlar ustidan bunday jazo hukmini chiqarishga na Amir Temur va na Ulug'bek Mirzo botina olmaydilar. Davlatshoh Samarqandining yozishicha, saidlar Shohrux Mirzodan adolat yuzasidan taftish o'tkazishni yolborib so'raydilar. Ammo Shohrux Mirzo malika Gavharshod begimning xohishini qaytara olmaydi va hukm ijro etiladi. Nihoyat saidlar dor ostida turib, Shohrux Mirzoni duoibat qiladilar. Binobaran ko'p o'tmay Shohrux Mirzo avlodi qirilib ketish sababini mazkur saidlar qarg'ishining uchraganligining oqibatidir deb yozadi Davlatshoh Samarqandiy. Mana shu yerda o'sha to'rtalasini dorga osganda duoibat qilganda aytadiki, sen hamma yaqinlaringni, hamma farzandlaringni ko'mib oxirida o'zing vafot et deydi. Ana shu qarg'ish Gavharshod begimning hayotida o'z aksini topadi. Aslida Gavharshod begim ham Shahrux Mirzo ham bitta narsani inobatga olmagan. Amir Temur saidlarga nisbatan juda katta hurmatda bo'lgan odam. U eng yaqin maslahatgo'yim, eng yaqin kishilarim bu saidlar va xo'jalar deb aytgan. O'sha saidlarni jazolashi Gavharshod begimni menimcha o'zini hayotida kechirib bo'lmaydigan bir xato bo'lsa kerak. Lekin bu tarixiy faktlarda. Bu bilan biz Gavharshod begimni aybini ochish yoki bo'lmasam uni qoralash ma'nosida aytmoqchi emasmiz. Tarixchi ham shu yo'nalishda odob bilan beradi. O'sha berayotgan paytida endi u ayol bo'lgani uchun o'z hududini, o'ziga tegishli bo'lgan hudud, farzandlariga tegishli bo'lgan hududni o'zining aynan o'zidan tug'ilgan bolalarini rizqi nasibasini himoya qilish maqsadida qilingan deb tushunish kerak-da buni. Bunaqangi ziddiyatlar faqat Gavharshod begim bilan bog'liq emas. Boshqa shahzodalar o'rtasida ham mana shunaqangi ziddiyatlar bo'lgan. Lekin bu ziddiyat qaysidir ma'noda tarixga kirib qolganligi uchun mana shu qarg'ishning natijasi, duoibatning natijasi hayoti davomida eng so'nggi farzandi Mirzo Ulug'bekdan keyin ham 12 yil yashaydi-da Gavharshod begim.
hamma farzandlarini vafoti, turmush o'rtog'ini vafoti, nevaralarini vafotini ko'rish Gavharshod begim uchun bitta qilingan xatoga olingan juda katta jazo edi. Shohruh Mirzo Shirozdan Hirotga qaytayotganda yo'l asnosida betoblanib 1447-yil 12-martda vafot etadi. Gavharshod begim qo'shin qo'mondonligini Abdulatif Mirzoga topshiradi. Ammo Hirotga Alovud Davla Mirzoga poytaxtni mustahkamlash haqida maxfiy maktub yozib, uni maxsus chopar orqali jo'natadi. Bundan ogoh bo'lgan Abdulatif Mirzo buvisi Gavharshod begimni mahbuslikda saqlab, Amudaryo tomon yo'l oladi. Hamda bobosi Shohruh Mirzoning o'limi haqida o'z otasi Ulug'bek Mirzoga xabar yuboradi. Amakisi Ulug'bek Mirzodan hayiqqan Alovud Davla Mirzo o'zini podshoh deb e'lon qilishga jur'at etmaydi va avvalgidek juma kunlari masjidlarda bobosi Shohruh Mirzo nomini xutbaga qo'shib o'qitadi. Biroq Abdulatif Mirzoning kirdikorlari, ayniqsa buvisi Gavharshod begimga nisbatan qo'llagan jazosini eshitgach, taxtni o'z tasarrufiga kiritadi va xazinadan qo'shinga, qo'shin boshliqlariga inomlar ulashib, Abdulatif Mirzoga qarshi qo'shin yo'llaydi. 1447-yil 29-aprel shanba kuni Abdulatif Mirzo Nishopur yaqinida to'satdan Alovud Davla Mirzo qo'shiniga duch kelib, mag'lubiyatga uchraydi va o'zi asir olinadi. Mahbuslikdan ozod qilingan malika Gavharshod begim mahbus Abdulatif Mirzoni o'zi bilan birga olib Hirot tomon yo'lga tushadi. Malikani Jom shahrining yaqinidagi Sa'dobod mavzeida Alovud Davla Mirzo kutib oladi. Abdulatif Mirzoni Hirotga keltirib, Ixtiyoriddin qal'asiga qamab qo'yishadi. Shohruh Mirzoning jasadini esa Gavharshod begim madrasasidagi Boysung'ur maqbarasiga dafn qiladilar. 1447-yilda Ulug'bek Mirzo Hirotni vaqtincha qo'lga kiritganda otasining jasadini Samarqandga keltirib, Go'ri Amirga dafn ettiradi. Biz aynan oila masalasida, bolalar tarbiyasida, yosh hozir avlodni tarbiyalashda, qizlarni tarbiyasida biz mana aynan o'sha Gavharshod begimni misol tariqasi ko'rsatish mumkin. Birinchidan tarbiya va har bir ishni joyiga qo'yish, undan tashqari ularni o'sha saroy malikalariga bo'lishga qaramasdan farzandlarini juda to'g'ri tarbiyalaganlikda, to'g'ri o'sha paytda ularni inagalari bo'lgan, ularni qaraydigan juda ko'p, atrofida saroy ayonlari juda ko'p bo'lgan, lekin shunga qaramasdan bu narsa malikani aql farosatiga ham bog'liq bo'lgan. Shuning uchun ham oilada qizlarni tarbiyalashda aynan ularni ham dunyoviy ilmlar, ham diniy ilmlarni birga o'zlashtirib borishda biz misol qilib ko'rsatishimiz mumkin. Sababi ular faqatgina saroy bilan cheklanib qolmagan, o'sha o'zlari tashkil qilgan madrasalarda o'zlari ham ishtirok etgan, hattoki shu yerda haramdagi qizlarni o'qitish uchun ham alohida maktab bo'lgan. Bu aynan saroyni urfimi, tutumi, o'sha urf odatlarini o'rgatish bo'yicha o'z-o'zicha saroyga ham kelgan malika anqalar olib kelingan, haramga olib kelingan har bir qiz birdaniga malika bo'lib qolmagan. Ular yillar davomida tarbiyalangan. Masalan, Gavharshod begim ham shu darajaga Bibi xonimni yordami bilan yetgan. Har bittasi tarbiyalangan, chunki saroyda o'rin topish, malika bo'lish shunchaki emas bu. Shohruh Mirzo vafotidan keyin taxt uchun boshlanib ketgan qonli mojarolar tepasida Gavharshod begim turardi. U nevarasi Alovud Davla Mirzoni taxt sohibi qilish uchun makir hiylalar ishlatsa-da, biroq o'z maqsadiga erisha olmaydi. Qaytanga aka-uka shahzodalar orasida qonli to'qnashuvlarni vujudga keltiradi. 1450-yilda esa taxtni Alovud Davlaning ukasi Abul Qosim Bobur Mirzo qo'lga kiritadi. 1457-yilda Abul Qosim Bobur Mirzo Mashhadga keladi. Saroyda katta shohona ziyofat beriladi. Bazm asnosida sharob ichib o'tirgan hukmdorning ahvoli o'zgarib, behol yiqiladi. Tabiblar muolajasi foyda bermaydi va u 36 yoshida to'satdan vafot etadi. Shundan so'ng taxt uchun yana o'zaro kurash boshlanadi. Shahzodalarning noittifoqligidan foydalangan Samarqand hukmdori Sulton Abu Said Mirzo Xurosonni bosib oladi. Sulton Abu Said Mirzo Samarqand taxtini o'zining katta o'g'li Sulton Ahmad Mirzoga berib, Hirotni o'zining poytaxti deb e'lon qiladi.
Bu vaqtda Malika Gavharshodbegim 80 yoshga yaqinlashib, ancha qarib qolgan edi. Biroq qarib qolgan Malika Xuroson taxtidan hali ham voz kechmagan edi. Binobarin chevarasi Sultan Ibrohim Mirzoni hukmdor Sultan Abu Said Mirzoga qarshi isyon ko'tarishga undaydi. Malikaning bu harakatidan xabar topgan Sultan Abu Said Mirzo Malikani chopib tashlashga farmon beradi. Farmonga muvofiq 1457-yilda Gavharshodbegim chopib o'ldiriladi va o'zi qurdirgan madrasa yonidagi Boysung'ur daxmasiga dafn etiladi. Gavharshodbegimning taqdiri boshqalarnikiga, boshqa malikalarga o'xshamasligi bilan jo'n farq qiladi-da. Hali aytdik biz shiddatkor. Endi bu yerda bitta narsani tushunish kerak. U malika bo'lish bilan birga u ona edi ham. Ma'lumki, Temuriylar davrida toji taxt o'rtasidagi bo'lgan janglar, o'zaro qarama-qarshiliklar mana shu Hirotda ham juda katta avj olgan. Ana shunday paytda Gavharshodbegim, men o'ylaymanki, o'zini farzandlarini taqdirini juda yaxshi o'ylagan. Ana shuning uchun bo'lsa kerak, ba'zan boshqa Temuriy shahzodalarga nisbatan o'zini bolalarini biroz mehrsizlik ruhida tarbiyalaydi-da, o'zini farzandlarini shuhrat taxtiga ega bo'lishini xohlaydi. Chunki boshqa bir shahzodaning kelib, ularni taxtini egallashi Gavharshodbegim uchun ancha-muncha fojia keltirishi mumkin edi. Mana shuni anglagani uchun ham u iloji boricha o'zini farzandlarini o'ylaydi-da, mana shu shahzodalar o'rtasida ozgina ziddiyatlarni paydo bo'lishiga sababchi ham bo'lgan. Shu sabab bo'lsa kerak, Gavharshodbegimning taqdiri 80 yoshida fojiali tarzda yakun topadi. Yana bir jihati borki, Gavharshodbegim hamma farzandlarini, hamma nevaralarini o'z qo'li bilan o'sha o'zi barpo etgan madrasaning xonaqohiga dafn etadi. Eng so'nggi bo'lib o'zi keladi. Faqat Ulug'bekkina Samarqandda tirik edi. O'sha paytda, lekin Gavharshodbegim o'sha Ulug'bekning ham vafotini eshitib, o'sha istirobida qoladi. Demoqchimanki, fojia shundaki, Gavharshodbegim hamma farzandlarini vafotini ko'rib, o'zi ham fojiali tarzda umri yakun topadi. Tariximizning yorqin ayollaridan biri ekanligini hozir tarixchilar ham, olimlar ham alohida e'tirof etyapti. Gavharshodbegimni shaxsini o'rganish ancha jiddiy ishlar qilinyapti. Ana shunday ishlardan biri Amir Temur muzeyida o'tgan yili Afg'oniston bilan hamkorlikda juda katta xalqaro konferensiya o'tkazilgan. Undan tashqari Afg'onistondagi katta universitet Gavharshodbegim nomi bilan yuritiladi. Ilm ma'rifatda nom qozongan katta yirik olimlar uchun Nodira begim, Zulfiya begim mukofotlari bilan bir qatorda Gavharshodbegim mukofoti ham ta'sis etilgan edi. Ha. Tariximizda o'zining chuqur ilmi, zukkoligi, jasorati va boshqa ko'plab fazilatlari bilan o'chmas iz qoldirgan mana shunday ayollarimiz ko'p bo'lgan. Ular nafaqat odob va axloqda, balki jo'mardlikda ham erkaklardan aslo kam emasliklarini amalda ko'rsatib ketganlar. Hayot qanday yakunlanishidan qat'iy nazar, biz avlodlarga tom ma'noda ibrat, haqiqiy o'rnak bo'la olganlar desak adashmaymiz. Albatta, bugun biz ana shunday ayollarimizdan birining hayotiga nazar tashladik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ham ularning hayoti, tafakkur dunyosiga e'tibor qaratamiz. Hozircha esa nafis ayollarimizni hech qachon nafosat tark etmasin deya sizlar bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.